Mening ismim Sung Yangyi. Bu mening hikoyam. Siz barchasiga ishonmasligingiz mumkin, lekin men har bir daqiqani yashab o'tganman va undan ham ko'proq. Bolalik yillarim go'zal tush kabi edi. Men malika edim. Erka, tanti, barcha injiqliklarim ustidan hukmronlik qilardim. Yaponlar butun Shanxayni bosib olganda, ular mening xususiy saltanatimni ham tortib olishdi. Xitoy nolasi. Oyi. Oyi, qo'rqyapman. Urush imtiyozli bolaligimni tortib oldi. U shamolda uchgan yaproq kabi g'oyib bo'ldi.
Xitoycha hisoblash usulida 1950-yil yo'lbars yili edi. Aql bovar qilmas darajada uzoq davom etgan zo'ravonlikdan so'ng biz tirik va ozod bo'lganimiz uchun minnatdor edik. Nima bo'ldi? Sovqatdingmi? Yo'q, mushakbozlik. Ularning zavqi yo'qoldi. Xuddi o'q otayotganga o'xshaydi. Xafa bo'lma. Nenini qidir. U ajdar yonida bo'lishni aytgandi. Qizil bayroq Xitoyning kelajakka umidi bo'lib ko'rindi. Ota-ona, men ketdim. Qizingiz sizlarni yangi yil bilan tabriklaydi. Sen bilan shunday bo'ladimi? Nima oyi? Bu marsh masalasi. Kommunistlar, Xitoylik, ular yurtimizni bizga qaytarib berishdi. Biz hurmat ko'rsatishimiz kerak. Keling, sovg'alarim bor. Bugun ertalab yana o'zingga oro berdingmi? Albatta. O'rningdan turdingmi? Xo'sh, men yaxshi narsa o'ylay olmadim. Shuning uchun lab yo'lni ishlatmaslikka va'da berdim. Gaping jiddiymi? Ertalab shunday edi. Ochlikdan o'lay deyapman. Kommunistlar Esxol ko'chasidagi barcha tijoratni to'xtatganini eshitdim. Qizil chiroqlar tumaniga. Singson qizlarning taqdiri nima bo'ladi? Albatta ular qayta tarbiyalanadi. Menimcha ularning ustunligi aqliy qobiliyatlarida emas. G'arb uslubidagi kiyimlar. Yuqori kurs talabasi Lam Chengsheng, Gonkong boylari, uning oilasi juda badavlat. Kelishgan ham ekan. Erkaklar shunchalik ko'rkam bo'lishini unutib qo'yibman. Qo'y bu gaplarni. U maktabda hech kim bilan uchrashmagani ma'lum. Chin ma'noda yolg'iz. Menga bir necha hafta bering. Men buni o'zgartira olaman. Bunga jur'ating yetmaydi. Bir oy ichida kechki ovqatga taklif. O'z so'zlaring bilan tuzoqqa tushyapsan. Burjua. Agar yutqazsang vaysaqa, bir oy davomida mening uy vazifalarimni bajarib berasan. Men uni biror joyga taklif qilishga ko'ndiraman. Onaning burchlari. Qimor o'ynash uchun pulingiz bor ekan, oyi. Uni qayerdan oldingiz? Mendan so'rashing o'rinli emas. Ishing bo'lmasin men bilan. Qayerdan? Ayting, iltimos. Eski ipak ro'mol. Shunchaki xotira. Biz u haqda 1 soat tortishdik. Yaxshi narxga kelishdik. Juda qiziq bo'ldi. Aytchi qizim, bu zamonda uni qayerga kiyib borardim? Butunlay urfdan qolgan. Balki Xitoydan chiqib ketishimiz kerak edi. Yaponlar mag'lub bo'lganda sizni olib chiqishim kerak edi. Bo'lmagan gap. Kim kutgan edi bunday vaziyat bo'lishini? Qarang. Men kommunistlar uchun katta odam bo'laman. Kuzatib turing. Xo'pmi? Agar old eshik qulflangan bo'lsa, orqa eshikdan kiraman. Siz kartoshka bo'lish uchun tarbiyalanmagansiz. Qanday oddiy ibora.
satanic activity. The public promulgation of superstition will cease. Superstitions masquerading under the false face of religion. This building will reopen as a factory. It will be more productive to better serve the needs of our great revolution. Those judged guilty of crime will be corrected. It is the verdict of the... Nee, 检讨前在这里签名。快一点，快一点，来吧，都来呀！你们来这里排队签名。好，各位来这里啊。来吧，来吧。 qarang. Uning ismi Lam Chengsheng. Shanba kuni ko'ngillilar hududni tozalashga taklif qilinadi. Iltimos, hammangiz manfaati uchun o'z burchingizni bajaring. Shanba kuni emas, men emas. Mening topshirishim kerak bo'lgan ishim bor. Ko'ngilli bo'lishim muhim. To'g'ri ruhni ko'rsatishimiz kerak. Kechirasiz. Bu yerda yordam kerakmi? Men o'z vazifamni bajardim. Yo'q, rahmat. Men deyarli tugatdim. Eshitishimcha, bizning buyuk rais Mao yangi Xitoy uchun gullarni ma'qullamasmish. Ehtimol u begona o'tlarni afzal ko'rar. Bolaligimda bizda go'zal gulzorlar bor edi. Ular adashib kesib yuborilgan. Ularni begona o'tlar bilan birga tashlab yuborish behuda tuyuldi. Biz to'g'ri tanishtirilmaganmiz. Uzr so'rayman. 出去冲个凉，就去冲凉，快递。Nima bu? Uyga vazifa. Ha? Siz shu yerda yashaysizmi?
Qanday ajoyib tasodif. Men kambag'al bolalarga yordam berish uchun konsert chiptalarini sotyapman. Chopin. Men har qanday eshikni taqillataman. Chopin. Kechirasiz, men Gonkongga ketyapman. Lekin konsertga 2 hafta bor. Siz o'z vaqtida qaytib kelasiz. Ya'ni siz albatta 2 haftalik to'liq darslarni o'tkazib yubormaysiz-ku. Chiptalaringiz qimmatmi? Menda ajoyib reja bor. Naylon paypoqlar Shanxaydan yo'qoldi. Agar Gonkongda men uchun xarid qilishni o'ylasangiz, men juda minnatdor bo'lardim. Yaxshiligingiz evaziga esa konsert uchun 2 ta o'rin sotib olaman. Chiptalar sizga hech qanchaga tushmaydi. Shuning o'zi yetarli bo'lsa kerak. Siz mendan naylon paypoq sotib olishimni so'rayapsizmi? Agar bu siz uchun muammo bo'lmasa, men juda mamnun bo'lardim. Menimcha avval ovqatlanishimiz kerak. Kechki ovqat va konsert. Bu deyarli uchrashuvga o'xshaydi. Rahmat. Arzimaydi. Qimmat bo'lmaydi, men ko'p ovqat yemayman. Hey, siz doim xarid qilganni borganda shuncha pul olib yurasizmi? Otang kechikyapti, nimadir sodir bo'lgan. Endi ko'proq vaqt ketadi, oyi. Bu velosipeddan emas. Bu bugun ertalab oshxonadagi qarg'a edi. Quloq soling, oyijon, siz bekorga tashvishlanyapsiz. Bu homiylik ohangini ishlatma. Men belgilarini sezaman. Men Sheng Tongtingni ko'rgani ketyapman. U seni ishontiradi. U 1900-yil 11-sentyabr kuni tong otmasdan oldin tug'ilgan. Hozir uning boshi uzra qora bulut suzib yuribdi. Endi menga ishondingmi? Siz Xitoyga chuqur sharmandalik keltirdingiz. Askarlarimiz sizga teginishdan bezor bo'lishdi. Hamda tanazzulga yuz tutgan o'tmishdagi go'shtingizdan. Juda ham go'zal qiz ekan, yosh kaptar kabi. Qo'yib yubor, hayvon. Mendan nari ket. Nima bo'ldi? U qochib ketayotgan edi boshliq. Sen tunda yuradigan qizlarga o'xshamaysan. Mening otam juda muhim shifokor. Xvatung to'qimachilik kasalxonasida. U kechki ovqatga uyga kelmadi. Sizning odamlaringiz meni hibsga olishdi, leytenant. U nega kelmayotganini bilish uchun uning oldiga ketayotgan edim. Ehtimol mening odamlarim haddan tashqari g'ayratli bo'lgandir. Uzr so'rayman.
Sung Nengyi. Endi ketishim mumkinmi? Albatta. Lekin kechasi yurish yaxshi emas. Shanxayda hali ham ko'p qora kuchlar mavjud. Ularning barchasini yo'q qilish uchun vaqt kerak bo'ladi. Rahmat, leytenant. Marhamat, mening kartamni oling. Buyuk raisimiz Maodan kechirim so'rang. Aks holda hech narsaga arzimaydigan va kallasi bo'sh kimsaga aylanasiz. Kechirasiz, men doktor Sungning qiziman. Otam hali ham navbatchilikdami? Doktor Sung? Men unday odamni tanimayman. Tanimayman? Bo'lishi mumkin emas. U bu yerda yillar davomida amaliyot o'tgan. Bu shifoxonada yangi shifokorlar ko'p. Siz doktor Sung haqida so'rayapsizmi? U qayerda? Dada. Nenge, sen bu yerda bo'lmasliging kerak. Yo'q, iltimos. Dada, ular sizga nima qilishyapti? Men xalq hokimiyatiga bo'ysundirilganman. Uyga bor. Doktor Sung halol odam, vatanparvar, o'z vatanini sevadi. Yo'q, og'zingizni yoping. Siz doktor Sungning ahvolini yomonlashtirishingiz mumkin. Aholi sonining ortishi va zamonaviy texnologiyalar kapitalizmning o'z-o'zini yo'q qilish urg'ularidir. Oxir-oqibat, mashinalar barcha kasblarida odamlar o'rnini egallaydi va ommaviy xalq ishlashni unutadi. Ularning jamiyatlari ichkaridan yemiriladi. Shuning uchun har bir Xitoy fuqarosi mehnat ta'limi olishi shart. Biz sinfsiz bo'ladigan vaqt yaqinlashmoqda. Mehnatkashlar millatiga aylanamiz. Aytadigan gapingiz bormi? Kechirasiz, janob. Aybsizlarning huquqlarini himoya qilish uchun qanday choralar ko'rilmoqda? Nohaq ayblanganlar yoki ayblanishi mumkin bo'lganlar uchun. Rais Mao bizga qayta aytgan. Inqilob ziyofat emas. O'zingizni taniting. Ota-onangiz haqida gapirib bering. Nega? Chunki ular sizning oilangiz-ku. Xo'sh, onamning oyoqlari kichkina. Juda ham kichkina oyoqlari bor. Otamning ko'plab kanizaklari bor. Qancha o'gay aka-uka va singillarim borligini bilmayman. Aytishingiz mumkin bo'lgan narsalar shu xolosmi? Bu yetarli emasmi? Menimcha siz hayotingiz atrofida baland devorlar qurgansiz.
Siz hozir psixiatriya bo'yicha talaba bo'lib qoldingizmi? Uchundan ham buni qildi. Biz ketganimizdan keyin bu xunuk plakatlarni olib tashlaysizmi? Otangiz kasalxonadan katta miqdorda pul o'g'irlagan. Uning jinoyati xalqqa qarshi. Haqiqat e'lon qilinishi kerak. Yolg'onni ham e'lon qilsa bo'ladi. Guvohlar kelishib olishgan. Bu rasmiy hisobot. Doktor so'ng buni tan olayotgani yo'q. Nenge, yetarli bo'ldi. Sakov universitetini a'lo baholarga bitirganimda oilamizning sharmandaligi yengillashdi. Sinfimdagi 3-eng yuqori natija bilan kommunist professorlar mening yutuqlarimni e'tiborsiz qoldira olmadilar. Men ularning hurmatini majburan qozongandim. Bu juda hayajonli edi. Qizim menga aytishicha, siz uning o'qishiga katta yordam bergan ekansiz. Unga mening yordamim kerak bo'lganiga shubha qilaman. Urushdan oldin onangiz bilan uchrashgan bo'lishi mumkin. Fransuz klubida. Shunday bo'lishi mumkin. Onam qimor o'ynashdan zavq olardi. Oh, qani edi hozir u yerga borib nishonlasak. Nega arvohlar bilan ovqatlanishni xohlaysan? Xo'p, agar faqat arvohlar kelsa, ular bizdan haq olmasdi ovqat uchun. Shunday emasmi? Doim do'stlaringizni eshikgacha kuzatib qo'yasizmi? Alohida kunlar hech qachon tugamasligi kerak. Nega ota-onangizga o'qishingizga yordam berganimni aytdingiz? Shunchaki ularni sizga qarzdor qilmoqchi edim. Lekin nima maqsadda? Ichkariga kirsak bo'lmaydimi? Devorlarning qulog'i bor. Men xonadonni yana 2 oilam bilan baham ko'raman.
Ketdik. Eski saroy shu yo'lning narigi tomonida. Tarbiyachi xonim meni olib borardi. Bu ko'cha bo'ylab qattiq nazorat ostida sayr qildirish uchun. Seshanba kunlari tushdan keyin va juma kunlari ertalab. Biz har doim jadvalga rioya qilardik. Nazorat ostidagi sayr bu nima degani? Shirli va men aravada o'tirardik. Tarbiyachi xonim aravani tortishga majbur edi. Shirli? U kim? U men bilan tengdosh amerikalik kino yulduzi edi. U urush paytida bombardimon qilingan, lekin to'liq qayta tiklangan. Uni o'zgartirishmaganidan xursandman. Hozir u yerda katta general yashaydi. Siz har doim hamma narsada hazil topasiz. Boogie Woogie. Quvnoq tabassum. Yangi Xitoyda o'pshish nafaqat shubhali ta'mga ega, ammo ehtimol sog'liq uchun zararli. Bu haqda bugun ertalab gazetada yozilgan edi. Bu ishtirok etayotgan tomonlarga bog'liq emasmi? Voy, hozirgina toshga yotib oldim. Bu tosh emas, tuxum. 2 dujina bo'lsa kerak. Bu bizga omad keltirish uchun qadimiy odat. Ular qizil bo'lishi shartmidi? Bu hosildorlik rangi. Ular allaqachon o'z sehrini ko'rsatishdi. Ularni nonushtaga yeymiz. Nenge? Menga va'da ber. Nima bo'lsa ham o'g'limizga kulishni o'rgat. Mening ismim Lam Nenge. Menga sizlarga ikkita fanni o'qitish imkoniyati berildi. Tarix va siyosatshunoslik. Siz bu yerda o'qish uchun tanladingiz, chunki hammangiz ajoyib askarlarsiz. Endi hukumatimiz sizlarga imkoniyat beryapti. Ajoyib olimlar bo'lishingiz uchun ham. Bu jadallashtirilgan kurs bo'ladi. 6 yillik bilimni 3 yil ichida olasiz. Lekin hozir menda dars bor.
Qoida bo'yicha bu yerdagi barcha o'qituvchilar tekshiruvdan o'tkazilmoqda. Bu qanday bo'lishi mumkin, polkovnik? Nima uchun oilangiz Shanxayda qoldi? Qarindoshlaringiz qochib ketayotganda o'zlarining shaxsiy boyliklari bilan qimmatli qog'ozlar bozori qulagan paytda va barcha pullar Yaponiya inyesiga aylantirilganda o'z shahrimizda qochoqlarga aylandik. Lekin otam baribir Xitoyni tark etishni istamadi. Iltimos, menga ozgina suv bersangiz bo'ladimi? Ota-onangiz sizni Maktellar xristian maktabiga necha yoshingizda ro'yxatdan o'tkazgan? 9 yoki 10, aniq eslay olmayman. Nima uchun ular sizni missionerlik maktabiga yuborishgan? Bilmayman. Ta'lim olish uchun. Ular buni qilganlar deb taxmin qilish mantiqan to'g'ri emasmi? Chunki ularda kuchli xristianlik e'tiqodi bor edi. Ular dindor emaslar. Otam Fransiyada biroz katolik ta'limini olgan. Lekin men uni hech qachon ibodat qilganini ko'rmaganman. Keyin urushdan so'ng siz ro'yxatdan o'tkazildingiz yana xristian maktab internatiga. Mary Farham maktabi u presbiterian edi. U akademik jihatdan juda yuqori baholangan edi. O'shanda xristian bo'lganmisiz? Yosh edim. Ta'sirchan edim, lekin u qolmadi. Bu shunchaki maktabda qilingan narsa edi. Nima uchun bu savollar sizni bezovta qiladi? Chaqalog'im buncha uzoq o'tirishni xohlamayapti. U Gonkonglik erkakka turmushga chiqdi, unga naylon paypoq olib keldi. Ularni Xitoyga yashirincha olib kirgan. Rahmat. Kontrabanda qilish jiddiy jinoyat hisoblanadi. Bu masala o'rganib chiqiladi. Avval Mary Farham maktabidagi hayotingiz haqida yozing. Presbiterianlar bilan o'tkazgan vaqtingizda har bir voqeani qayta ko'rib chiqing. Ishlatilgan barcha qog'ozlarni qaytarib berishingiz kerak. Hatto chala yozilganlarini ham. Lekin oilam, chaqalog'im, men uyga qaytishim kerak. Buni tarjimai holingizni bir bobi deb hisoblang. Qancha ko'p yozsangiz, bu masala shuncha tez hal bo'ladi. Xitoyda familiya insonga ma'no beradi. Men buni haqiqatni anglagan holda yozmoqdamanki, oilam tarixi men kim bo'lib yetishganimdan ko'ra chuqurroq ahamiyatga ega. 1945-yilda yaponlar mag'lubiyatga uchragandan so'ng otam bizni sevimli Shanxaymizga qaytarib olib keldi. Men 13 yoshda edim. Ko'pchilik sinfdoshlarim bo'yniga oltin xoch taqib yurishardi. Men xristian emasligimni aytishni xohlamasdim. Shuning uchun ularga bo'ynimni saqlab qolayotganimni aytdim. Bir-biriga mos keladigan marvaridlar qatori uchun. Boshida sinfdoshlarimga yetishib yurishga qiynaldim. O'qituvchilar ko'pincha muqaddas kitob va Iso Masih haqida juda tabiiy ravishda gapirardi. Xuddi u tarixiy shaxsdan ko'ra ko'proq narsadek. Bu menga g'alati tuyuldi, lekin men e'tibor bermadim. O'qishim butun e'tiborimni talab qilardi. Yozganlaringiz juda aniq. Xuddi nimanidir yashirayotgandek.
Badiiy adabiyot ko'proq chalkash uslubda bo'lishi mumkin. Men badiiy adabiyot yozuvchisi emasman. O'z-o'zini tanqid qilish va iqror bo'lish ijtimoiy islohotlarning dastlabki qadamlaridir. Men bu ta'sirchan yoshlik xristianlik bilan aloqamni tushuntirishga harakat qilaman. Bu ruhimga ekilgan kichik urug'dek boshlandi. Ota-onamdan uzoqda edim va nimagadir muhtoj edim. Tirik Xudo, meni eshityapsanmi? Iltimos, sizni do'stim deb chaqirishimga yordam bering. Shaxsiy stress paytida men o'zimni xristian deb tan oldim. Bu biz to'qnash kelishimizdan oldingi tun edi, o'rta maktabga kirish imtihonlari bilan. Yuqori test natijalariga kuchli e'tibor meni xavotirga soldi. O'n 16 yoshga yetganimda xristianlar xudosi unutilgan edi. Endi men buyuk raisimiz Maodan ta'lim va ko'rsatmalar olaman. Din oxir-oqibat insoniyat tarixidan yo'q bo'lib ketadi. Ammo bu qayta ta'lim berish jarayoni sekin bo'ladi. O'tmishdan qolgan eski mafkuralar va madaniy odatlarni bir avlodda yo'q qilib bo'lmaydi. Sof kommunizm davri bu kelajak uchun mukofotdir. Bu Xitoyning 1000 yilligi bo'ladi. Hozircha aniqlanishi kerak. Siz bizning maqsadlarimizga yordam berishga loyiq ekanligingizni. Doim ham shunday adolatsizlik bo'ladimi? Balki yana batafsil yozishingiz kerakdir. Men hozir tug'aman, polkovnik. Chaqalog'im yetarli darajada dam olish kerak. O'tmishingizning yumshoqligi yaqqol ko'rinib turibdi. Siz chaqalog'ingizni hayotga tayyorlayapsiz.
Men siz bilan bola paytimda gaplashganman. Ismimni eslaysizmi? Salom. Xayrli kech. Kichik iltimos qilmoqchiman. Bilasizmi, bu yerda dars beradigan do'stim bor. Biz juda yomon bahslashdik. Ishni tuzatish uchun uni ko'rishim kerak. Bugungi darslar yakunlandi. Mening do'stim jiddiy partiya a'zosi, juda fidoyi. Unga soatlar ahamiyatsiz. Aslida shuning uchun ham u meni kuttirib qo'yadi. Uning ismi Lan Yangi, tekshirib ko'rsangiz. Qabulxona soat 8 da ochiladi. O'sha yerda ruxsatnomalar beriladi. Qanday qilib bunchalik uxlay olasan? Bu dangasa kapitalistlar juda erka bo'ladi. Revolyutsiya omma allaqachon bir necha soat oldin ishlamoqda. Polkovnik yo'qmi? Uning muhimroq vazifalari bor. Iltimos, suv so'rasam maylimi? Atigi bir stakan suv. Siz o'z-o'zini tarbiyalashni o'rganishingiz kerak. Iqror bo'ladigan boshqa gapim yo'q. Eslab qolishingizga yordam beramiz. Biz to'liq iqror bo'lishingizni talab qilamiz. Sizning aksi inqilobiy faoliyatingiz haqida. Siz xristian ekanligingizni tan olishdan boshlaysiz. Agar rost bo'lsa, buni nimasi jinoyat? Konstitutsiyamiz barcha xalq uchun diniy erkinlikni kafolatlaydi. Siz o'yin qilyapsiz. Siz hurmatli o'qituvchilik lavozimini yolg'on niqobida qabul qildingiz. Jasur askarlarimizning ongiga buzg'unchi g'oyalaringizni singdirmoqchi edingizmi? Tubanlik e'tiqodlaringiz bilan. Bu bema'nilik. Nima uchun Gongkonglik partiya a'zosi bo'lmagan erkakka turmushga chiqdingiz? Men uni sevib qoldim. Sevgi bu burjua aqidasidir. Uning bu sinfsiz jamiyatda o'rni yo'q. Siz sinfsiz jamiyat haqida gapiryapsiz. Ammo o'zingizda imtiyozliroq kelib chiqishi bo'lganlarni ataylab ajratib qo'yapsiz. Mening kelib chiqishim tushuntirchi, yengiltak. Sizning gapirish uslubingiz, o'zingizni ifodalashning keskin usuli. Ehtimol Shimoliy Xitoyda odat bo'lsa kerak, lekin bu yerda emas. O'zingizni fosh qilyapsiz. Biz bir xil kosadan ovqatlanishimiz kerak. Savolimga faqat ha yoki yo'q deb javob berasiz. Siz xristianmisiz? U mendan uzoqda bo'lishi mumkin. Lekin men uning borligini inkor etmayman. Ha yoki yo'q? Ha. Do'stim, sizni bezovta qilmasam qo'ng'iroq qilib tekshirib ko'rsangiz bo'ladimi? U hali ham ishlayaptimi yoki yo'qmi? 3 kundan beri uyga kelmadi. Erkaklar duch keladigan muammolarni tushunasiz.
Men uni ko'rishim kerak. Ayolga bunday vakolatni berish aqlsizlik va zaiflikdir. Aql va kuchingizni vazifalaringizga sarflang. Sizga 2 daqiqa beriladi. Xudoyim, men o'ylay olmayapman. O'lim soyasi vodiysidan o'tsam ham yomonlikdan qo'rqmayman. Chunki sen men bilan birgasan. Ayollar, ular doimo muammo, shunday emasmi? Tong otguncha soatlar uzun, to'g'rimi? Ehtimol u yangi do'st topgandir va sizga aytishni istamagandir. Iltimos, yillar davomidagi jim turishim uchun meni kechiring. Cheng Shenni, ota-onamni qutqaring. Ammo yuragim farzandim bilan. Yo Xudo, bu chaqalog'imga qarshi gunohmi? Shunday xulosaga kelindiki, bu qandaydir elektr g'alayoni edi. G'alati bo'ron. Polkovnik, hurmat bilan sizdan imkoniyat so'rayman. Bu yerda bo'lgan biror kishi bilan gaplashish uchun, ehtimol askarlardan biri bilan. Nega? Nima maqsadda? Men so'ramoqchi edimki, agar ular osmondan tushgan chaqmoqni ko'rgan bo'lsalar, tushuntirish uchun. So'zlar juda ojiz qoladi. Nima uchun xristian xudosi siz uchun mo'jiza yaratsin? Chunki siz unga e'tiqod qilmaysiz-ku. Ehtimol u bizning aqlimiz sig'dira olmaydigan narsalarni eslaydi. Siz bu yerdagi o'qituvchilik lavozimidan ozod qilindingiz. Buning uchun afsusdaman. Tashqi ko'rinishimdan afsusdaman. Uyga ketishim mumkinmi, polkovnik? Vaqtim yaqinlashib qoldi. Xitoyning barcha yangi onalarga eltik 6 kunlik homiladorlik vaqti beriladi. Lekin avval e'tiboringizni boshqa narsaga qarating. Avtobiografiyangizning yana bir bobiga. Bu safar eringiz haqida yozasiz. Hamshira, shifokorni qachon ko'rishim mumkin? Siz 27-raqamlisiz, shifokor hozir 14-raqamni ko'ryapti. Sabr qiling. Birinchi chaqaloqlar o'z vaqtini oladi.
Eslaysizmi, men kichkina qizligimda siz menga oyga birinchi bo'lib qadam qo'yishim kerakligini aytgandingiz. Chunki ikkinchisini hech kim eslab qolmaydi. Cheng qayerda? Nega u men bilan emas? Men senga aytganman. Uni kechalari sudlarda ushlab turishadi. Ba'zan soat 11 dan ham keyingacha. Onajon, gapimga quloq soling. Men sizga aytib bergan barcha hikoyalardan bu eng to'g'risi. Menda Xudoning va'dasi bor. Biz hammamiz Xitoydan qochamiz degan. Qanday qilib bilmayman, lekin uning va'dasi bor. Biz ozod bo'lamiz. Albatta, azizim. U juda aniq gapirdi. Bu tush emas edi. Onajon, hech qisi yo'q, hammasi yaxshi bo'ladi, qizim. Men zanjir odamning gullar va yashil o'tlarini ko'rishni xohlayman. Sizningcha u eslab qoladimi? Mana. U jilmaydi. Sizga shaxsiy savol bersam maylimi? Bu Shanxay uchun inkor qadar shaxsiy. Bugun o'g'limning onasi mendan xohlagan narsasini so'rashi mumkin. Siz hali ham Xudoga ishonasizmi? Aqlingiz qanday ishlashi ajoyib. Xudo, siz xristiancha ma'noda aytyapsizmi? Mao ko'p yillar oldin uning tilini kesib tashlagan. Men hali ham uning ovozini eshitaman. Shamolda shubhasiz. Sen juda kelishgansan. Mutlaqo mukammal quloqlar va ajoyib o'ziga xos burun. Lamsungenge. Nima gap? Yana 6 kun qoldi. Ular meni qaytarishni xohlashyapti. Onajon, men sut topishim kerak. Qirq ikkinchi avtobusga. Markaziy yo'nalish, iltimos. Chaqaloq. O'g'ilmi yoki qizmi? Birinchisi bo'lsa kerak. Necha yoshda? O'g'il bola. Ha, birinchisi 7 haftalik. Uni shunchalik erta tashlab ketishdan xavotirdasiz? Unga sut kerak. U bilan qachon birga bo'lishimni bilmayman. Tumanimizdagi do'konlarda haftalardan beri sut yo'q. Mening smenam 20 daqiqadan keyin tugaydi. Kutib turing. Sut haqida gaplashamiz. Biz bozor kunlari uchrashamiz. Hech kim e'tibor bermaydi. Rabbim mening nurim va xaloskorimdir. Kimdan qo'rqaman? Rabbim hayotimning qudratidir.
Kimdan qo'rqishim kerak? Muqaddas yozuvlarda aytilishicha, biz nurning farzandlarimiz. Biz tilimiz doim ayta olmaydigan narsalarni ko'ramiz va eshitamiz. Keling, ichimizda hamd aytaylik. Nimani kuylashimiz kerak? Hayotimni ol va uni bo'lsin. Bu qizni hokimiyat tanqid qilmoqda. Uning o'g'li uchun sutga juda ehtiyoji bor. Men har chorshanba qishloqdan yangi sut olib kela olaman. Unga quruq sut ham kerak bo'ladi. Buncha uzoqqa olib borish sut achib qolishi mumkin. Barcha quruq sut eksport qilinmoqda. Lekin davlat do'konida ishlaydigan bir do'stim bor. Men u bilan gaplashaman. Bugun eringizning tarixini yozasiz. Hurmat bilan polkovnik, men uning shaxsiy tarixi bilan unchalik tanish emasman. Birinchi uchrashuvingizdan boshlab har bir suhbatni esga oling. Gonkongdan hisobingizga har oy qo'yilgan pulga alohida qiziqish bildirilmoqda. Oz miqdorda. Bu uning oilasidan keladi. Bo'lmasa qanday yashardik? Siz yuqoriga chiqing, keling. Yuqoriga chiqing. Siz orqadagi. Kecha kechqurun buni unutib qo'ydingiz. Keyingi safar bunchalik beparvo bo'lmang. Rahmat. Onajon, menda sut bor. Quruq sut. Sen topding. U hozirgina uxlab qoldi. Siz bilan bo'lishni sog'indim. Biz yolg'iz qolgan har bir soniyani kitobdagi boblar kabi o'lchayman. Uning bolalik davri bo'lmaydi. Sheng, menda reja bor. Menga hech narsa aytma. Ular hikoyalarimizni taqqoslashadi. Biz o'zimizni past tutishimiz kerak. Shunda uzoqroq yashaymiz. Gonkongdan paypoqdan tashqari yana nima olib keldingiz? Aytganman-ku. Ehtimol ikkita ko'ylak va pijama sotib olganman. Nega konsertdan oldin aynan o'sha restoranni tanladingiz?
Men menyuni tekshirdim. Narxlari ma'qul keldi. Kvartirangizni saqlayotgan shuncha gramlastinkalarni qayerdan sotib oldingiz? Bu yillar davomida to'plangan kolleksiya edi. Kechki ovqatingiz uchun to'lagan hisob-kitobning aniq summasi qancha edi? Eslay olmayman. Buning qanday ahamiyati bor? Nega otangizning shuncha kanizagi bor edi? Hamma boy erkaklarda jinsiy aloqaga shunday ehtiyoj bormi? Onangiz ehtirossiz ayolmi? Jim bo'ling. Ching. Men yolg'on gapirishga tayyorman. Lekin nima haqida yolg'on gapirishni bilmayman. Ular sizga nima qilishdi? Hali ham sig'adim yo'qmi ko'rmoqchi edim. Pianino chalayotganingizni eshityapman. Ikkita klavish qotib qoldi. Bas qil. Biz bir-birimizni qanday topdik? Sizni birinchi marta ko'rganimdayoq meniki ekanligingizni bilardim. Sen agar shunday bo'lganda deb o'ylaysan, chunki hozirgi holat bilan yuzma-yuz kelish juda qiyin. Bugun ularga istaganini berish va g'alaba qozonishlariga yo'l qo'yib berish vasvasasi keldi. Shunda men yutqazaman. Hammasi tugardi. Menga qarama. Ular bizni shamoldagi ko'chatlar kabi egishadi. Bizning ayriliqlarimiz uchrashuvlarimizdan ko'ra ta'sirliroq. Qiziq, biz yana birga nazokatli bo'lishga jur'at eta olamizmi? Bilaman, siz ishonuvchan qalbni qadrlaysiz. Ammo Cheng qandaydir shaxsiy umidsizlikka cho'kib ketmoqda. Iltimos, agar noto'g'ri bo'lsa, bu kichik turtkini kechiring. Chorshanba bozor kuni. Men har doim borishga harakat qilaman. Sabzavotlar to'g'ridan-to'g'ri dalalardan keladi. Siz u yerda xarid qilasizmi? Chorshanba kuni bo'sh bo'lishimni bilmayman. Buni men uchun pochta orqali yuborasizmi? Gonkongga. Chipta. Otangizni oxirgi marta qachon ko'rgansiz? Otamnimi? U klinikada ushlab turilgan. Bir necha oy bo'ldi. Aniq sanasini bilmayman. Doktor Song yaqinda gripp yuqtirgan. Uni kuzatish uchun kasalxonaga yotqizishdi. Balki uni ko'rgani borsangiz bo'lar.
Polkovnik, iltimos sizdan yolvorib so'rayman. Dada? Demak, ular sizga katta odamdek munosabatda bo'lishyapti. Gripp bilan og'rigan bemor uchun alohida xona. Onangchi? U sizdan xavotirda. Shuyingmanni bir daqiqa ham ko'zdan qochirmayapti. Va'da ber. Nunye, unga g'amxo'rlik qilishga va'da ber. Balki endi uyga qaytishingga ruxsat berishar. Bu shunchaki gripp, dada. Sening doim kuchli orzularing bo'lgan. Men uchun sen ham o'g'il, ham qiz bo'lgansan. Dada. Ular yangi dori bilan tajriba o'tkazishyapti. U ko'p qon ketishiga sabab bo'ladi. Hamshira, bizga yordam kerak. Qizimiz Shinvay dadam bizni tark etganda 1 oylik edi. Bu jinoyat qasd isbotsiz qotillik edi. Nima bo'lsa shuni qabul qilishimiz kerak. Achchiqni ichimizga yutishimiz kerak. Ey Xudoyim, senga iqror bo'laman. Mening imonim ozdir. Hammamiz ham sinovlardan bexatar o'tolmaymiz. Ba'zilar qoqiladi. Shunda biz uning maqsadi uchun sayqallanib, poklanamiz. Qovun urug'ini ekib, qovun hosilini olasiz. Loviya urug'ini eksangiz, loviya olasiz. Iymon urug'ini eksangiz, Xudoni topasiz. Bolalarimga yordam berganingiz uchun tashakkur aytmoqchiman. Va menga yordam berganingiz uchun ham. Bu bizning otish guruhidagi singlimiz. Xitoy inqilobidan beri ko'p narsalarni ko'rdi. Ba'zilarimiz bularni mo'jizalar deb atardik. U menga singlimiz uchun xabar berdi. Rabbimiz sizdan unga kunma-kun ishonishingizni so'ragan. Kunlar haftalarga aylanadi. Haftalar oylarga va oylar yillarga aylandi. Kunma-kun. Qarshilik ko'rsatmang. Qarshilik ko'rsatmang.
Hozirgina menga xabar yetib keldi. Eringiz josuslik aylovlarimizga to'liq iqror bo'libdi. Josus. Chet el hukumatlari bilan til biriktirishda aybdor. Ular menga men josus ekanligimga sen to'liq iqror bo'lganingni aytishdi. Yolg'on. Vatanimga xiyonat qilganimga. Ular seni juda ishontirarli ekaningni aytishdi. Yolg'on. Hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Faqat hozir emas. Haqiqat ona. Haqiqat har doim bo'lishi mumkin. Men Sheng Tontingga boraman. Jenshenning eng kuchli damlamasini sotib olaman. Sen esa hammomga bor va qaynoq suvli tog'origa o'tirishing lozim. Damlamalar vaqti o'tdi ona. 2 oylik bo'ldi-ku. Bugun ertalab senga Gankondan xat keldi. Qayerda u? Ana u yerda. Nega menga aytmadingiz? Chunki xayolim boshqa joyda edi. Uning otasi o'lyapti, polkovnik. O'g'lini oxirgi marta ko'rishni so'rayapti. Qaynonam shifokor tomonidan imzolangan guvohnomani yuborgan. Men erim uchun shunday holatda otasini ko'rgani borish uchun 30 kunlik chiqish ruxsatnomasini so'rayman. O'ttiz kundan keyin qaytib kelishiga qanday kafolat bera olasiz? Men sizga kafolat bo'laman. Uning ota-onasi nabiralarini hech qachon ko'rmagan. Men sizdan yolvorib iltimos qilamanki, qizim ham u bilan borsin. Eringiz lagerga yuborildi. U yerda mehnat islohotini boshdan kechiradi. Barcha o'qimishli odamlar jismoniy mehnat qilishni o'rganishlari kerak. Bu buyruqni 30 kun kechiktirish mumkin, polkovnik. U sizga tashlab ketmasligini qayerdan bilasiz? Menda uning o'g'li bor. Oilaviy rishtalar yangi Xitoyda ham muhim bo'lib qolmoqda. Va men 2 oylik homiladorman. Farzandli bo'lish tirik ekanligimizning isboti. Bizning qadr-qimmatimiz borligini dalili. Xayolparast bo'lma. Ular seni hech qachon qo'yib yuborishmaydi. Men qaytib kelaman. Yo'q. Siz bu haqida o'ylamasligingiz ham kerak. Men 20 yoshda ekanman, sizni boshqa ko'rmasligim ham mumkin. Balki 30 yoshlarimdadir. Iltimos, meni kuting. Agar 40 yoshga kirgan bo'lsam ham, onam har doim ozgina kulrang soch yarashishini aytardi. Umid qilamanki, sizga bu ma'qul bo'ladi. Menda Chunvay bo'yicha ko'rsatmalar bor.
Eringiz va qizingizga xavfsiz sayohat tilayman. Gonkongga qochish uchun jazo eng kamida 10 yil qamoq jazosidan iborat. Men qochayotganim yo'q, polkovnik. Siz eringizning muddatini o'tashingiz, u qaytib kelgunga qadar majburiy mehnat sifatida qaror qabul qilindi. Eshitishimcha, siz bir paytlar o'qituvchi bo'lgan ekansiz. Kimyo mening fanim edi, 17 yil. Bu yerda gaplashmaymiz. Lekin aqlli suhbatlarni sog'indim. Ular bizni hayvonlar kabi ishlatishadi. Ammo ongimizda borini yo'q qila olishmaydi. Menga yordam kerak emas. Orqada qoling. Men chiqish ruxsatnomasini olish uchun ariza berish uchun keldim. Homiladorlik ta'tilim davomida Gonkongdagi qarindoshlarimni 56 kunlik ziyorat qilmoqchiman. Bir necha oy oldin ariza topshirishingiz kerak edi. Arizalar barcha rasmiy idoralar tomonidan muhrlangunga qadar chaqalog'ingiz o'tirib qoladi. Lekin menga tegishli shakllarni to'ldirishga ruxsat beriladimi? Shakllar oson. Jarayon esa qiyin. Lamnenye uchun biror yangilik bormi? Ha, sizga yangiliklarim bor. Hammomga boring, hidingiz gadoynikiga o'xshaydi. 2 kundan keyin qaytib kelaman. Aytdim-ku, xayol surma deb. 2 kun. Lamnenye, tibbiyot bo'limiga boring. Ikki kundan beri chaqaloqning qimirlaganini sezmayapman. Yurak urishi kuchli. Yurak infeksiyasi belgilari bor. Shuning uchun tanangizda suyuqlik to'planmoqda. Hamshira sizga vitamin C tabletkalarini beradi. Vaqtni noto'g'ri hisoblamadingizmi? 9-oyingizmi? Ha.
Chaqaloq Xitoyda tug'ilmaydi. Unda qayerda? So'rashni unutibman. Qayerdadir, ozod joyda. Xudo nega aynan senga gapirishi kerakligini tushunmayapman. Chunki boshqa hech kim bu xabarni yetkazib bera olmasdi. Men bir marta o'rta asrlardagi nasroniy avliyolar haqida kitob o'qiganman. Ular ham xuddi sendek gapirardi. Uning va'dasi bor, ona. U seni o'sha jahannamda tirik qoldirishiga va'da berdimi? Qara sigir yaqinlashyapti. Anavi chaqaloq toshlar bilan birga itarib yuboriladi. Shuncha kuchni qayerdan topyapsan? Siz butun dunyoga kommunistik partiya Xitoyga erkinlik olib kelganini aytasiz. Men o'layotgan qaynotamni ko'rish uchun Gonkongga bormoqchiman. Siz meni qo'yib yubormayapsiz. Men 56 kunlik homiladorlik vaqtimdan foydalanmoqchiman. Shunday qilib, u mehnat mashg'ulotlarimga xalaqit bermaydi. Menga chiqish vizasini bermaslik uchun hech qanday sababingiz yo'q. Iltimos, boshqa bo'limlardan tekshiring. Mening arizam bo'yicha nima qilayotganlarini ko'rish uchun. Bu 21 ta so'zdan ortiq, siz ta'rifni yo'qotasiz. Siz uchun juda qimmat. Har bir so'z muhim. Men to'layman. Buni qayerga yuborishni xohlaysiz? Buyuk raisimiz Mao Zedongga, Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Chou Enlayga va Pekindagi markaziy politsiyaga. Mening ismim yo'q. Siz Pekinga har biri 91 so'zdan iborat 3 ta telegramma yubormoqchimisiz? Menda naqd pul bor. Hisobingizni tekshirib ko'rishga ruxsat bering. Yana sizmi? Ketavering. Nega Shanxayda hech kimda javob yo'q? Men Narvonning tepasiga ko'tarilishim kerak. Siz xohlagan joyiga borishingiz mumkin. Faqat bu yerdan uzoqroq bo'lsa bo'lgani. Narvonning tepasi. Sen, Semes, orqaga qayt. Yo'qol. Orqaga qayt. Homiladorlik ta'tilingizdan foydalanishingiz bu eski usulda yetarlicha yomon. 56 kun ichida siz butun dunyo bo'ylab sayohat qilishingiz mumkin. O'shanda men Shanxayga qaytgan bo'lardim, kapitan. Tilanchiga o'xshab ayyor ham shunday emasmi? Pekin sizning arizangiz haqida bizga 1-2 marta qo'ng'iroq qildi. Bu idora nohaq tanqid qilindi. Siz bizning obro'yimizni tushirdingiz. Imzolang. Ushbu manzilga xabar bering.
Men choy ichmoqchi edim. Iltimos, o'tiring. Keling. Men bolalaringiz qizil bayroq ostida ulg'ayadi deb o'ylagandim. Sizda tug'ilganingizdan boshlab kapitalistik g'oyalar bor edi. Lekin sizning bolalaringiz ehtimol bu shaxsiy maqsad bo'lgandir. Eringizga yaxshi xizmat qildingiz. Imkoniyat bo'lsa mamnuniyat bilan buni shaxsan aytardim. Ehtimol shunday bo'lar, polkovnik. Bir kuni yuqori idora sizga chiqish ruxsatnomasini berdi. Ma'lumki, siz Xitoyga qaytmaysiz. Faqat Xudo biladi. Xitoy mening uyim. Iltimos, Xudoyingizni o'zingiz bilan olib keting. Unga ayting, buning qochish uchun so'nggi imkoniyati. 10 yil ichida u muzeyda qamalib qoladi. Buning uchun, polkovnik, siz shamolni qamoqqa olishingiz kerak bo'ladi. Xayrli safar tilayman. Siz kelasiz, ona. Uning va'dasi bor. Hozir meni qo'yib yuboring. Iltimos. Sizga ham yo'l ochiladi. Tushunman. Tushunman.
Qara. Men u yerga chiqyapman. Nenye. Yigirma yoshingda baribir erishding. Bizga bir qarang. Men juda uyalyapman. Sening borligingni sog'indim. O'g'limiz tug'ilganida yana yosh ayol bo'lishga va'da beraman. Sen g'alaba qozonding, Neniya. Sen hammamiz uchun g'alaba qozonding.